Marhamat, Zafar aka Hashimov. En tez harakat qiladigan odam 200 yil oldin Chingachgook bo'lgan, otda uchgandi. Zamonaviy rahbar bo'laman desa, stolning ustiga o'sha bitta kompyuter qo'yish kerak edi. Kutilmalarimiz bor edi, o'sha kutilmalarimizdan past bo'ldi. Zamonaviy chakana savdo qanaqa bo'lishi kerakligi haqida-da. Pul ko'rinishda qanaqa ta'siri bor? Oxirgi kontraktni xullas hisobdan tuzadigan bo'ldik. Kazigan sotdisi, necha pul sotgan bo'lasiz? Analiz natijasida xulosa chiqarish, xulosa natijasida qandaydir ish rejasini tuzib olish. Дайте несколько советов 18-летнему Zafaru Hashimov. Sistema kodinglarni qabul qilmaydi, to'g'rimi? 1 millionni yig'ib olish oson. Assalomu alaykum. Hammaga salom, yana bir marta hammanglarni ko'rib turganimizdan juda xursandman. Mana bizni boshlaganimizga, sizlar o'qishni shu yerda boshlaganingizga qarab 3 haftacha bo'lib qoldi. Biz sizlarga aytganimizdek, ko'plab qiziqarli uchrashuvlar, yig'ilishlarni o'tkazamiz deb va'da bergan joyimiz bor edi. Bugun bir juda qiziqarli mehmonimizni taklif qilganmiz. Meni yaqin do'stim ko'pdan birin bir-birimizni yaxshi taniymiz. Bizneslarda birga qilgan bizneslarimiz bor. Zafar aka Hashimov, lekin boshlashimizdan oldin men qisqa qilib aytmoqchi edim, nima sababdan aynan shu insonni bugun yig'ilishimizga taklif qilganimiz. Mana hozir sizlar hammangiz programmalashtirish, dasturlash, kod shu busini har kuni ishlayapsizlar. Sizlarda savol tug'iladi. Xo'p, men shu narsani kod yozishni o'rganib oldim. Biznesni nuqtai nazardan bu narsani qanaqa qilib tatbiq qilsam bo'ladi? Kodni yozganim yetarlimi yoki yana qo'shimcha nimadir bilishim kerakmi degan savollar tug'ilishi boshlashi tabiiy. Shu sababli biz bu narsani sizlarga aytishimiz kerakki, kodni yozishni bilish IT nuqtai nazardan IT biznesni qilmoqchi bo'lsangiz yetarli emas. Siz har tomonlama yutuq biznesmen, IT sohasidagi biznesmen bo'lish istayotgan bo'lsangiz, shu yaratayotgan loyihalaringiz hayotdagi real ko'rinishdagi biznesni qanaqa ko'rinishda ishlatilishi mumkin? Qay tarzda bu narsani tatbiq qilsa bo'ladi? Shu narsadan qanaqa qilib foyda topsa bo'ladi degan savollarni o'zingizga berishingiz kerak. Bugungi va bundan keyinchalik taklif qiladigan mehmonlarimizni asosiy taklif qilishimizdan maqsad sizlarni dunyoqarashlaringizni kengaytirish va siz aynan biznes nuqtai nazardan programmalashtirish bilan uzviy bog'liqligini ta'minlash va ularni qanaqa qilib birgalikda ishlatish mumkinligi haqida ko'proq tushunchalarga ega bo'lishingizni xohlaymiz. Xo'sh, demak, ko'p sizlarning vaqtingizni olmayman. Hozirgi taklif qiladigan mehmonimiz Zafar aka Hashimov. Aytmani xabaringiz bor, Angels Food, Korzinka kompaniyalarining asoschisi, O'zbekistondagi ko'plab boshqa IT kompaniyalarini ham investori. Marhamat, Zafar aka Hashimov. Shunaqa yosh nima deydi iste'dodli yigit-qizlarni oldida shunaqa bir taklif qilinish men uchun juda ham katta g'urur, katta rahmat. Endi hozir aniq mavzuga keladigan bo'lsa, taklifim shunaqa bir shu mavzu bo'yicha sal gaplashsak, keyin savol-javob qilamiz. Keyin savol-javobdan. To'g'risi men matematika fakultetida o'qiganman. Matematika fakultetida albatta dasturlash anaqasi bo'lgan, darslari bo'lgan. Biz shu dasturlashdan shug'ullanardik. U payt endi sizlarga aytib bersam, qiziq tuyursa kerak, Minskda chiqadigan ES1024 degan mashina bo'lardi. U ham respublikada bittami ikkita bo'lardi, shu hisoblash markazlari bo'lardi respublikada. Biz masalan o'sha hisoblash markazlariga borib
ekskursiyaga borardik. Xuddi bugun mana bu yerda ekskursiya qilgandek, bir xonaga kirardik, shunaqa bir katta haligi shkaflar turardi. Qanaqam ali magnitli bobinalar turardi va hokazo hokazo. Shu programmirovaniyani biz o'rganganimizda o'sha anaqa blok sxemasi chizilardi. Shu anaqasi algoritmi keyin yozib chiqilardi o'sha masala tilda keyin prem qog'ozda yozardik programmasini keyin uni o'sha mashina vaqti anaqalardan aspirantlar boshqa ish qilib anaqa mutaxassislardan hech qachon bo'shamasdi aytgandek mashinalar kam bo'lardi men masalan oyimdan ishxonasi bo'lardi Minzdravali sog'liq saqlash vazirligini hisoblash markazi o'sha yerda borib soat 1-2 da bo'shardi-da o'shanda ishlab olish mumkin edi chunki haligi vazifani bajarib kelish kerak edi. Shunda borilib endi uni ham hali tushuntirib bersam qiziq tuyulsa kerak lekin menimcha Google qilsanglar bo'ladi. Perfokarta degan narsa bo'lardi, bunda kartochkalar bo'lardi. Perfokarta bu o'sha mashinaga axborot kiritish bir anaqasi edi, instrument edi. Boshida xuddi pechatli mashinaga o'xshab perfokartaga o'sha qator-qator qilib kodlar urilib chiqilardi. Keyin bir hovuch perfokarta bo'lardi. Uni o'sha mashinani zagruzka qiladigan portali bo'lardi. O'sha joyiga solardingiz, keyin u o'qiy boshlardi. Bironta o'sha perfokartada bu kartondan bo'ladigan kartochka edi. O'sha masalan sifra o'sha kodlar birontasi agar urilganda ham hali teshilmay qolgan bo'lsa, hammasi xato bo'lib chiqardi. Keyin o'tirib mana qilib svetga qarab o'tirardik. Hali urilgan, urilmaganini, teshilgan, teshilmaganini, keyin boshqatdan yana o'sha xatolari bo'lsa yo o'sha kartochkalari bo'lsa, keyin men shunda anaqasidan qaraysiz, masalan, perfokartaga qarab o'sha aytaylik straka to'g'ri yozilganmi yo'qmi bilib bo'lmaydi-da endi chunki o'tda faqat hali raqamlar teshilib chiqqan anaqa bo'ladi. Men o'zi to'g'risi olib kelmoqchi edim bugun bitta perfokarta topa olmadim. Allaqatta ish qilib uyda hali ham yotgan bo'lish kerak bir ikkitasi topa olmadim. Demak shunaqa qilib 3-4 soatda bir oddiy qandaydir hali siklik bir haligi masala hal bo'lardi yo bo'lmasdi ish qilib. Undan keyingi mana aytaylik programmalar ish emas, lekin kompyuterlar bilan bo'lgan aloqam bu birinchi haligi desktop kompyuterlar chiqa boshlaganda oldin nima shunaqa XT80 degan anaqa IBM anaqa Sub-Steam degan kompyuterlar bo'lardi. O'shalarni biz institutni bitirayotgan paytlarimizda 89'dan 90-91'lar sotardik. Ya'ni detallarni Moskvadan olib kelardik-da, ularni yig'ib atyorkada bolalar bo'lardi. Mana shu kursdoshlarimizda ko'p matematika yo prikladnoy matematikani studentlari shular bilan birga o'shalarni yig'ib sotardik. O'sha payt shunaqa bir zamon edi. Nima deydi? Korxonalar ko'p davlat yo davlat idoralariga sotilardi. Chunki xususiy korxonalar deyarli yo'q edi biz boshlaganimizda. O'shanda hali Sovet ittifoqining oxirgi yillari edi. Juda ham haligi informatikaga katta e'tibor berilardi, chunki o'sha Sovet ittifoqining oxirgi paytlarida ma'lum bo'lib qoldi, SSR Amerikadan aynan axborot texnologiyalarida ancha orqada qolib ketgani. Shunda o'shanda go'yoki o'ylanilgandi shu informatizatsiya orqali yetib olamiz-da deb. Shunda ko'p mana shu davlat idoralari xodimlari kompyuter nimanini tushunmasa ham shu stol ustiga bitta ana desktop personalni kompyuter qo'yib qo'ysa shu xuddi bir haligi vazifa bajarilgandek qarardi. Ko'pligi masalan yo hali Tetris o'ynab o'tirardi yo boshqa qilardi, lekin unda ishlash umuman olganda bilinmasdi, lekin haqiqatdan hamma aytaylik zamonaviy rahbar bo'laman desa stol ustiga o'sha bitta kompyuter qo'yish kerak edi. Biz ham bundan foydalanib o'sha kompyuterlarni olib kelib sotardik. Har xil ishlab chiqarish korxonalari boshqa hamma korxona bittadan olardi rahbarini stoliga. Keyin mana yana
Üçüncü yakınlaşışı anaqa qiladigan bo'lsa, men o'qishga ketganman Angliyada 93-94 yil. O'shanda haqiqatan ko'rib juda hayron bo'lganman. O'shanda ochig'i birinchi menda elektron pochta ochilgan 93 yil. Undan oldin haqiqatan elektron pochta degan narsani endi bo'ladi deyarli ishlatilmasdi. Bu yoqqa kelib ham hali elektron pochta emas, hali hamma bir-biriga hali faks yuborardi agar hujjat yubormoqchi bo'lsa. Shunda elektron pochta ochilgan, keyin boshqa nima, shunda haqiqatan men Angliyada o'qiganimda ko'rganmanki, qanchalik instrumentalligini, masalan, o'sha aytaylik, axborot texnologiya vositalarini, masalan, anaqamizani diplom ishimni qilayotganimda MIS dan qiluvdim o'zim, diplomimni Management Information System deydi. O'shanda juda ham katta ma'lumotlarni, demak, programmalarga solib, ulardan qandaydir anaqa xulosa chiqarish. O'zi masalan, biznes uchun datani foydasi nimadan iborat? Data bo'lsa, biznes uchun uni analiz qilish kerak. Undan qandaydir xulosalarga kelish kerak. Keyin o'sha xulosalarni ko'rib, ikkinchi, uchinchi etapi bu qandaydir qaror qabul qilish kerak. Ya'ni masalan, nima amal qilamiz? Masalan, birinchisi anaqa ma'lumot yig'ish, ikkinchisi ma'lumotlarni analiz qilish, analiz natijasida xulosa chiqarish, xulosa natijasida qandaydir ish rejasini tuzib olish. Mana umuman olganda biznesga shu narsa aytamiz, hali informatsion texnologiyalarni foydasi ma'lumot yig'ishda yordam beradi. Ma'lumotlarni haligi tahlil qilishda yordam beriladi. Tahlildan xulosa chiqarishga yordam beriladi. Xulosadan qaror qilayotganda ham har xil simulyatsiyalar orqali qaror qabul qilishga ham yordam beradi. Chunki masalan, qandaydir qaror qilib, ko'p holatlarda imkoniyat beradiki, informatsion texnologiya uni yana anaqa qilishga, nima deydi, aprobatsiya qilishga. Masalan, bugungi kunda bugungi kunga hali kelamiz, biz mana SAP ishlatamiz. Masalan, umuman yangi mahsulot bizga kelsa, yig'ilgan ma'lumotlar asosida shu mahsulotni kelajakdagi sotilish darajasini biz xulosa qila olamiz. Ya'ni kimdir yangi mahsulot olib keladi, endi chiqargan. Lekin uni narx, sifat, anaqa boshqa-boshqa ko'rsatkichlari, vazni, anaqa nima deydi, shakli va hokazoga qarab sistema hisoblab bera oladi uni, masalan, sotilish potensialini. Masalan, bu narsa olib qarasa, masalan, anaqa uchun, biznes uchun bir mo'jizadek ko'rinishi mumkin. Demak, shu narsalarni Angliyada o'qiganimdan keyin shunchalik bo'ldiki, o'zi matematikman, lekin baribir shunaqa bo'ladiki, bizda masalan, o'sha qandaydir biznes xulosalarga kelish yoki qandaydir reja tuzishda informatsiyada ancha kam ishlatishimizni ayon bo'ldi-da. Va shu kelgan zahotim o'sha birinchi korxonamizni ochganimda albatta uni hali nerv sistemasi bo'lib qandaydir shu IT texnologiyani ishlatish, programmani ishlatish anaqa bir o'zim uchun anaqa deb topdim. Hali kompaniya ochishdan oldin Intuit kompaniyasini bizi hali QuickBooks degan anaqasi bo'lardi. Nima deydim? Accounting i anaqa buxuchot. Buxuchoti. O'sha QuickBooksni sotib olib, shu kompaniyani birinchi ochilishidan o'sha yerga kirgizib boshladik. Lekin haqiqatan ham juda ham yaxshi rezultat berdi. Masalan, buxgalterimdan bir narsa so'rasam, buxgalterim aytardiki, oy oxirida astatkalarni yopib, keyin javob beraman derdi. Aman masalan, haqiqatan kuniga necha mahal xohlasam, o'shanda ko'rardim savdoyimiz nima bo'yapti, foydamiz nima bo'yapti, zararimiz. Lekin buxgalteriyamiz hali u payt asosiy jurnal sistemasida yuritilardi. Keyin qanaqadir ham oy, hali buxgalteriyamdan
Ben uçurdum, her kıl yürürdü. Şimdi özüm yürüzerdim bunu. Onu buhalter yürüzerdi. Keyin buhalterim haligi atchotni olib kirganida özümde qarab olardim-da. Yo'q, naqa emas, naqa desam. Endi men bilan sport qilas, boshqa derdi. Keyin borib kuvlab-kuvlab xatosini topib kelardi-da o'zini. Har doim hayron bo'lardi qattan. Men bilishim, lekin mana shu narsa men o'ylaymanki, juda ham foydali bo'ldi. Va yana bitta narsa aytaman, men masalan buhalteriya, buhuchot yoki masalan umuman moliyani hech qachon o'qimaganman. Lekin mana shu o'sha payt o'sha QuickBooks ishlatish jarayonida, masalan o'sha yerda pravotkalik qilish jarayonida o'zim uchun juda ham yaxshi tanishib oldim. Bu narsa meni hayotimda juda ham ko'p foyda berdi. Endi davom etamiz. 97-yili 1-chi supermarketimiz ochilgan. Kompaniyamiz 96-yili 30-dekabrda barpo qilingan. Mana Korzinka deb hozir yuritiladigan Anglesey Food degan kompaniyamiz. O'sha aytaylik chakana savdoda o'shanda o'yladikki, albatta ana qilish QuickBooks unaqa imkoniyati yo'q edi. Na masalan post terminallar bilan, kassalar bilan, na taroz bilan, boshqa bilan bog'lanish imkoniyati yo'q edi. Lekin men o'sha QuickBooks ishlatganimda, masalan 3 yil ungacha ishlatib kelganimda shunaqa bir ichimda qanaqa bir ishonish bo'lib qoldiki, go'yoki texnologiyadan o'zi hamma biznes masalalarni hal qilib beradigandek. Men aytaman, bu narsa haligi nima deydi? Hali ko'p biznesmenlarda bo'ladigan narsa, bir narsaga qiziqib ketsa-chi, shu narsa o'shani rishenyasi deb o'shani qandaydir davos o'sha dardingizni, hamma hojatingizni anaqasi chiqaradigan deb o'ylab qolar ekansiz-da. Men o'ylaymanki, QuickBooks yaxshi program bo'lgan, Intuit degan kompaniyaniki. U meni shunaqali o'rgatib qo'ydiki, men masalan biznes tushunmasam ham, agar yaxshi haligidagi asosida IT anaqa bo'lsa, instrument bo'lsa, bu biznesni go'yoki shunday masalalarni hal qilib beradi deydigan. Chunki to'g'ri, agar masalan biznesingizdagi problemalarni, biznesingizdagi muammo, har xil kamchiliklarni ko'rsatib turadigan narsa bo'lsa, to'g'ri qaror qabul qilishingizga yordam beradi. Lekin shuning uchun men o'sha birinchi magazindagi jihozlarni olganib borganimda 96-yilning noyabrlari edi, Dubayga bordim. O'sha yerda yurdim, bitta qarasam Alpha Data degan kompaniya bor edi. Ular programmistlar ekan va o'shanda anaqa Yellow Page'larida, boshqalarida topdim uni. Ular aytishgan, o'sha supermarketda bizlar haligi anaqasini programmasini qilib beramiz deb. Shularga kirdim, tanishdim. Ularda shunaqa programma yozishgan o'sha payt Superstore 2000 degan. Endi anaqa aytib beraman, 97-yili juda katta IT'ni oldida problema bor edi, chunki juda ko'p programmalar haligi 1000 yillikni almashinishiga moslanmagan edi. O'sha uchun ani aytilardi Millennium Bug degan narsa bo'lardi. Ya'ni yillik ko'p programmalar yillik 4 xonali emas, 2 xonali qilib yozishgan. Masalan o'sha 80-90 yilda yozilgan yo 90 yil boshlarida yozilgan programmada masalan 01 deyilsa, bu avtomatik ravishda 1901 deb yil deb qaralardi. Endi 2000-yilga o'tayotganda masalan yana 00 bo'lib qolsa, ko'p programmalar uni o'qimaydi. Shuning uchun qaysi programma haligidagi masha millennium compatibility bo'lsa, ya'ni asrni o'zgarishiga mosligi bo'lsa, o'sha programmalarni anaqa doim oldiga o'sha 2000 deb yozishardi. O'shaning uchun superstore, xuddi hali supermarketdagi ma'nosi 2000 degani, bu 2000-yilda ham ishlaydi degan anaqasi edi, ishorasi edi. Shunda biz 2000-yilga endi to'g'ri 97-da o'tganingizda albatta 2000-yilga o'tishni xohlaysiz. Shuni kirib unga qiziqdim, uni programma anaqa Fox Pro degan database programma bo'lardi, o'sha asosida yozilgan edi. Va unga ulanardi post terminallar, ya'ni kassa terminallari ham unga ulanardi. Kassa terminallari tag'in anaqa bilan
ali infrared ali shtrix kod o'qiydigan anaqasi ham bor edi. Men uchun bu bir qandaydir tugal ma'nodagi yechim edi o'sha joyda. Va o'shani kelib o'sha kunni o'zida ikkita litsenziya olgandim ulardan, ya'ni kassalar uchun va back office uchun. Har bir litsenziyasi 9900 dollar edi, juda qimmat o'sha payt uchun va umuman o'shalardan tushadigan kassalar Sure One degan anaqa IBM point of sale kassalarini oldim. Deb bir kunda xursandman, endi kechqurun ateliyega kelib bo'ldi, butun haligi anaqa supermarketimizni ana nima deydi, IT qismini avtomatizatsiya qilib oldim deb o'zimni shunaqa xursand qildim. Endi haqiqatdan juda ham nima deydi, yuzaki qaragan ekanman. Chunki olib kelib hammasini o'rnatganimizdan keyin juda ham ko'p problemalar chiqa boshladi. Chunki haqiqatdan endi qiziqdi. Mana bitta narsaga e'tibor beringlar. Biznes avtomatizatsiya qilayotganda boshida masaladan kelish kerak. Ya'ni nima masalalar bor, nima masalalarni hal qilmoqchimiz. O'sha savolga javob bermasdan, masalan, o'tga o'ta olmaysiz. Nima sizga kerakligini bila olmaysiz. Masalani bilganingizdan keyin ham uni qanday yechishini, chunki mana tushunish kerak, har qanday hali IT yechim bu masalan oxiri oqibatida ikki qismdan iborat, masalan, aytaylik o'sha hardware, software ile o'sha programma ile, lekin eng asosiysi siz qanday yechimni o'shatga programmalamoqchisiz. Bu narsa masalan biznesingizdan, ya'ni boshida protsessni o'zingiz uchun yaxshi tushunib olib yozib chiqishingiz kerak. Keyin uni masalan haligi programma tiliga o'tkazishingiz kerak. Keyin masalan u sizga o'sha yechimni masalan avtomatizatsiya qilib beradi. Shunda ham agar ma'lumotlar o'sha programmaga to'g'ri kiritilsa, to'g'ri tushunish kerak. Agar masalan ma'lumot kiritishda yo ma'lumotni o'sha ishlab yechim haligi yaratish qismida noto'g'riliklar o'sha baglami yoki qandaydir anaqalar bo'lsa, xatolar bo'lsa, har qancha yaxshi programma bo'lsin, har qancha anaqa bo'lsin, sizlar kutgan xulosa, sizlar kutgan anaqalar nima deydi, yechimlar o'tdan chiqmaydi yo to'g'ri chiqmaydi. Shunda men bir narsa aniq qildimki, biznesni o'zini mantiqi oldin bo'lish kerak. Masalan, programma biznesingizni siz uchun yaratib bermaydi. Ya'ni oldin aniq, endi masalan o'sha Alpha Data degan o'sha ko'p hindistonlik programmistlar edi. Ular yasagan yechimi qandaydir boshqa bir market uchun, o'sha marketni protseslari uchun yechim. Endi u protseslarni biz shunday mayli, o'sha protseslarni biz qabul qildik desak, masalan bizani sharoitda, bizda masalan o'sha payt bo'layotgan hisob-kitob yoki aytaylik umuman haligi mol yetkazib berish, sotib olish va hokazo shu protseslarga mos tushmayapti. Shundan keyin mana juda ham katta xato bo'lgan shu narsa. Chunki masalan bir yil uyog'ini buyog'ini to'g'rilaymiz deb qiynaldik, boshqa qildik. Keyin programmistlar ham chaqirdik, ular ham ko'rishdi, ular aytishdiki, yangi narsa yozgan yaxshiroq, buni hammasini qaytadan ko'rib chiqqandan ko'ra deyishdi. Shuni hammasini keyin haligi albatta aniqa kassa apparatlarini haligi post terminallardan olib qoldik, lekin litsenziyalari bormi, programmalari bormi, ularni albatta olib tashladik va 1S programma asosida. Nimaga 1S programmasi? Chunki o'sha payt bozorda 1S programmasidan boshqa masalan qandaydir o'sha hisob kitob qiladigan programma yozadigan mutaxassislar yo'q edi. Shuning uchun 1S programmasini qabul qilib, shu 98-yil chamasi o'shanga o'tdik. Unda ham bu yerda specialistlar bor edi, keyin bizga Moskvadan taklif qildi bir ikkita programmistlarni, PB degan kompaniya edi esimda.
ular kelib bizga yoza boshladi programmani. Yozganda ham rosa ko'p yozdi, bir menimcha 10 oy, 11 oy kutdi programmani 11 oydan keyin, lekin nima bo'ldi? Ular bizani proseslarni o'sha BRS-ga tarjima qilib qo'yishdi. Shuning uchun bizga ancha oson bo'ldi, ya'ni u programmaga o'tishimiz juda organik bo'ldi. Va o'sha programmani uyog'ini burab, bu yog'ini burab toki 11-yilgacha ishlatdi. Ya'ni 12-13 yil ishlatdik. Endi shunaqa bo'lib qoldi, bizda haligi yana versiyalar o'zgarib, oxirgi qilganimiz 1S7 versiyasida hammasini ko'chirgan edik. Ishlayotdi, lekin u paytga kelib bir 10-15 ta market, 12 ta edi aniq. 12 ta marketimiz bor edi. Ular endi klientlar ham ko'p, haligi transaksiyalar soni ham ko'payib ketgandan keyin balki serverimizda, balki programmaning o'zida juda katta problemalar bo'ldi. Juda sekinlashib ketdi anaqamiz programmamiz. Masalan, bironta hisobot so'rasam, masalan, biz o'sha IT anaqamizdan ular o'sha atchotni formulirovat qilib chiqarib berganicha 2 hafta o'tardi. So'rasam nima? Yo'q, chunki kechasi kassalardan bazaga peregruzka bo'ladi. Ishlamay turadi, keyin undan qanaqadan 1 soat, yarim soat vaqt qilib atchotni olamiz desa ulgurmaydi. Ertaga o'tadi, inningga o'tadi, shunaqa qilib bir masalan kecha necha kilo kartoshka sotildi degan savolga masalan 2 haftadan keyin javob olasiz. Masalan, uni umuman to'g'risi mana men atchot desa qaysi atchot endi aytdingiz dedi. Men esimda emas nima uchun so'raganimda endi shunchalik o'tib ketgan xullas. O'shanda qaror qabul qildikki, bu informatsion tizim bizga to'g'ri kelmaydi. Kompaniyamiz undan o'sib chiqdi. Endi yangisini qilishimiz kerak. Mana o'shanda bu 10-chi yildan oxiri edi. Haqiqiy haligi anu bo'ladi yoshlarni haligi suvchilikdagi rosa ko'p kompaniyalar bilan ishlay boshladik. Qidirib o'zimizga mos tushadigan shunaqa programmalarni. Shunda oxiri finalda 2 ta programma qoldi biz uchun. Oracle Retail degan kompaniyasi bo'lgan programmasi va SAP Retail degan SAP anaqasi programmasi. Shu 2-tasining orasida oxirida final bo'ldi. Finalda ajoyib anaqa narxi boshqasi bo'yicha Oracle yutib chiqdi va anaqa SAP vakillari даже kelishmadi, Oracle vakillari kelib shunaqa qilib yurishdi. Shundan Oracle bilan anaqa tuzamiz deb, kontrakt tuzamiz deb ishni boshlayotganimizda shunaqa bo'lib qoldiki, Oracle litsenziya berishi faqat ular haligi o'zini haligi vnedrentlarga litsenziya berarkanda, vnedrentlar bizga qo'yib ketsa, uni litsenziyasi bizga ham как sublitsenziya bo'lib ishlayotgan deb tushuntirishdi. Bizning yuristlarimiz shunda to'xtab qolishdi, aytishdiki, men bu o'sha haligi sizlarga tatbiq qilib berayotgan kompaniya Moskvadagi kompaniya edi. Agar u kompaniya yopilib ketsa, haligi nima deydi? Toza haligi yuridik ma'noda sizlar ham litsenziyadan foydalana olmay qolasizlar deb. Shundan bizlar ham qo'rqdik-da. Shu payt qanaqaroq ustimiz tushdi. SAP anaqadagi Moskvadagi katta ofisining rahbarlari Toshkentga kelib qolishdi. Ular endi xabar topishganda bizga Oracle tanlaganimizdan tenderda kelib juda ham chuqur skidkalar berib boshqa qilib keyin mana bitta aytdim shartimiz shu litsenziya o'zimizning nomimizda bo'ladi, har doim qoladi. Va SAP aytdi, yo'q, hech qanaqa bizda mana Oracle kimnaqa sistema yo'q, litsenziyani o'zingizning nomingizga beramiz deydi. Shundan keyin oxirgi kontraktni xullas SAP bilan tuzadigan bo'ldik. 10-chi yil oxirida 11-chi yil boshidan 11-chi yilning sentyabrigacha mashu butun bizani haligi protseslarni SAP'ga soladigan va SAP yana bir narsasi bor edi yaxshi. SAP'da o'zida bo'lgan haligi nima deydi best practice olingan ko'p boshqa ular yana yaxshi anaqasi shu eski sobiq ittifoq ya'ni SNG hududida ular juda ham ko'p tadbiqlar qilishgan bo'lgan ayni chakana savdo odam. Shuning uchun tajribasi bor edi. Best practice'lar anaqa qilingandi.
ifodasini topgandi programmada. Shuning uchun shunaqa bo'ldiki, bizga ham o'zgarib transformatsiya qildik SAPga tushish uchun. Bizga transformatsiya qila olmaydigan joylarimiz bo'lgandi u payt. Konvertatsiya yo'q, naqd nam перечисление pullar orasidagi farqi, dollar 3-4 ta kursi, har xil operatsiyada har xil kurs ishlatiladi. Shu narsalarga juda ko'p mehnat ketdi. Bular haqiqiy ali programmistlar uchun zadachalar bo'ldi. Ular o'shani hammasini yechib chiqishdi. Nima uchunki bizga olayotgan aytaylik xulosalar va rezultatlar bo'lish kerak. Albatta nima deydi? Haqiqatda aniq qilish kerak edi. Qaysi tranzaksiya bo'layotgan bo'lsa, qaysi qadr, qaysi qiymatda bo'layotgan bo'lsa, o'sha qiymatda o'z ifodasini topish kerak edi. Shuning uchun men esimda bu kun hammasini yakunladik. 13 sentyabrda 11 yil yangi sistemaga o'tamiz dedik. Meni xodimlarim kelib, endi bo'ladi-yu yana bitta narsa, agar kompaniyani qandaydir yangi platformaga o'tkazaman desangiz, eng katta qarshilik xodim ishchilaringizdan bo'ladi. Nimaga? Chunki ular eski sistemada ishlab o'rgangan, ularning o'z mahorat va malakasi mana shu eski sistemada va ularda tug'iladi shunaqaniki, ana ingliz tilida insecurity deyiladi, ya'ni o'zini masalan nima deydi? Mana tajribali zo'r xodimingiz yangi sistemaga o'tsangiz, bir kunda haligi tajribasi ko'chadan kelgan xodimdek bo'lib qoladi. Endi yangi sistemani o'rganishi kerak. Endi ko'p odamlar uchun o'zgarish qiyin jarayon. Shuning uchun men esimda yil o'rtasida qimaylik yil oxirigacha qachon olib boringlar deyshtdi. Lekin men haqiqatan aytaman, umuman qoniqmayman anaqadan o'sha joriy bir sistemadan. Shuning uchun yo'q, tayyor bo'lsa o'sha kuni o'tkazamiz dedim. Shu 13-sentabrda tayyor bo'ldi. Shunchaga borligi aytishdiki, qachon mayli yangi kvartaldan 1-oktabrdan o'taylik deyshtdi. Men endi tushunyapman, ular ana nima dedim, sababsiz просто cho'zishmoqchi. Shuning uchun yo'q, bugun bo'ladi. Men esimda o'sha 13-sentabr edi. 13 yaxshi aniq emasda raqam emas. Qachon bu 14dan o'tkazilgan yo'di. Yo'q dedim. 14 ham bo'lmaydi, 13 bo'ladi dedim. 13-sentabrda o'tdik. Lekin yana aytaman, juda bilmayman, to'g'rimi, noto'g'rimi endi haqiqatan faqat irodamdan o'tkazdirdim deb bo'ladi-yu, ana qandaydir haligi o'sha korxona majburlab o'zimni irodamdan bo'ladi, o'sha o'tkazdim. Mana SAPda shu yil o'tgan yil oxirigacha ishladik. Endi yangi juda ham ko'p yechimlar bor SAPda, yangi featurelar qo'yishgan. Keyin bizga ham juda yangi ko'p masalalar oldimizga qo'yayotdik. O'sha payt masalan SAP ERP olganmiz va BW deydi, aniqa nemis tilida o'zi BW data warehouse bo'lgan. Shu ikkita modulni olgandik. Endi hozir qarasak, ancha katta bazali yig'yapmiz. Shuning uchun yangi SAPga o'tdik va SAP ham shunaqaki, hamma yangi produktlarni o'sha yangi versiyadagi produkti bor, SAP S/4HANA degan, o'shanga o'tkazib olgan. Shuning uchun haligi har qanaqadir ham yangi modullarni oladigan bo'lsak, ya'ni hammasi. Shuning uchun aytdikki, asosimizni ham ERP'ni ham SAP S/4HANA ga o'tkazamiz va hamma o'sha bizga hozir kerak bo'layotgan applicationni ham SAP S/4HANA da olamiz dedik. Hozir mana 1-oktyabr, mana 2 oy bo'ldi. Yangi o'sha platformamizni o'zgartirdik, SAP S/4HANA ga o'tkazdik va ERP'dan tashqari, keyin o'sha business warehouse'dan tashqari yana ko'p aniqa instrumentlar oldik. Biz hozir SAP CRM, SAP Hybris Marketing programmalari, ular ya'ni klientlarimdan ham da ari bizani haligi sistema layanimiz bor. Ari kartochkalar ishlatamiz, yo Korzinka, o'shalarni podjash qiladigan programmalar. Keyin extended warehouse management, ya'ni dok anaqani omborxonalarimizni va logistikani boshqaradigan modul oldik.
FN'dar aldık, bu forecasting, ki finansalı blok aldık. Hazır cüdeyem anakayan bir SAP infrastrukturu korxonada yaratılgan. Mana o'tish jarayonlarida unda ham baglar qiyinchiliklar bo'ldi, Botir aka bilarlar. Zafar aka, men anaqa bitta narsani taklif qilmoqchi edim. Masalan, bolalar bu yerda ko'plari hozir programmalashtirishga, IT-ga yangi kirib kelayotgan ko'p bolalarimiz bor. Ko'plarga siz aytayotgan terminallar, yangi aytayotgan platformalar yengillik bo'lib tuyulishi mumkin. Shunga ana osonlashtirish maqsadida men sizga bitta-ikkita savol bermoqchi edim. Agar sizda keyin auditoriya bilan Q&A session qilsang, aynen kızıktırganı sizden maksimal derecede kopra ovalışka hareket koşar. Ben de şu hani biznesimizde de IT'siyim. Kullas bana geldik yani de çünkü birinci Oktyabr'dan çünkü ottik ve işlevimizde merhamet sağlıklı kopuramız. Ben birinci, zavar ki siz oturup yaklaşıyorsunuz. Yok, ben birinci bir anaka bir mahçı bugün savalı, bana halsız bagle torsuz yapardıyız de. Bana bize de bolla halsız kopunca platformda işleşiyordu. Kop bileşedi, sistemi kodilerini kabul kılmıyordu, doğru mu? Kiçkine bitti hatayı, kiçkine bitti nokta, kiçkine bitti narsı bugün sevaplı, kabul kılmadı deyizle. Sıra cahleri çıkardı, deme şu anda bitti toçka mı, vay vay, yani anakaları, yani yeni kırkı ötken bolla o değil narsı de kuyul korunadı. Yani hazır biznes noktayı nazardan siz hakiki bu narsanı, efekti hayatta kanakalegini, siz hayatta uzizi, uzizi, yani biznesini koru bakkansız değil. Şu her bir de nokta kançalı efekti bağırlı gene, biznes bunge pul korun işte kanaka tasarı bağ. Şu narsanı bağırlı ki kısık kalıp yet kız verseniz de bu neme sebepten bizi bulundan her bir de noktası geçe doğru bol için talep kuvvet gelene gene şu çünüş asar rabolar dedi, öyleyim ben de. Doğru, mesela hemen kala. Cep bu kısık narsa değil mi? Mesela bizim hamamızda hem kompüterimizde. Mesela ki bir narsadan gapir bir olman, o şey gapim sizlarni masalan ongingizda qandaydir tasavvur tug'diryapti. Masalan, mana olma desam, olmani ko'rmasanglar ham ko'z oldingizga olma keladi-da. Hatto bunda olib qarasangiz, bu bir ergonomik nima deydi narsa emas. Masalan, olma har xil tilda har xil, ya'ni odamzod uchun olma desa aniq emas. Bu sizlar masalan bizga hozir muloqotimizni bizni til dedi-yu, ya'ni programmadagi kelishib olganmiz. Shu narsani mana masalan o'sha meyveni olma deyişge, çünkü ben olma desem, sizlere kursatmasam, nima to'g'risida gapirayotganim bilasizlar. Kompyuterim shunaqa. Olmani o'rniga ben ilma desem, sizlere o'ylaysizlar, nimani ilmasligim kerak deb. Bunda olib qarasangiz, bitta simvol o'zgardi, to'g'rimi? Mesela kompyuter, endi shunda ham, mayli bizani ongi sal anaqaroq, belki kengroq ixtiro qilib olamiz, nima haqida gapirayotganini tushunishimiz mumkin, boshqa. Mana kelajakda mana biz gaplashayotgandik haligi sun'iy intellektda belki ular ham unaqa haligi xatolarimizni kelajakda payqab to'g'rilab ketishar. Xuddi biz bir-birimizni masalan men ham hozir qilib bergan suhbatimda qancha aytaylik imlo yoki punktuatsiya yoki stilistikada xatolar qilganman. Agar o'rningizda kompyuter bo'lganda tutab ketgan bo'lardi bu nima qilyapti, nimalar deyapti deb. Masalan sizlarda bu narsa qandaydir to'g'rilab tushunib ketyapsizlar. Endi kompyuter shunaqa tushunish kerak o'zimizdagi agar bir narsa noto'g'ri bersa, noto'g'ri rezultatga keltiradi. Endi masalan men aytsam, biznesda qanaqa? Biznesda ochiq oktyabrda hosil bo'lgan baglar anaqasi hisobiga bizning savdoyimizni bir 7%gacha toza talofat ko'rdi. Ya'ni o'sha mahsulotlar noto'g'ri bagla chiqqani uchun, o'sha mahsulotlar rastalarimizga vaqtida yetib bormagani uchun, rastamizda bo'lmasa u sotilmagani uchun yoki olib kelib uni kassaga olib kelsa, kodi o'zgargani hisobiga kodi kassadan o'tmagani uchun va hokazo hokazo biz savdoni yutqazdik. Bizga 7% davomizni nimaga? Chunki bizani haligi kutilmalarimiz bor edi, o'sha kutilmalarimizdan past bo'ldi. Aniq aytolmaydi hech kim qancha yo'qotganimizni, chunki biz o'sha o'zimizning target estimate'dan 7% chekindik shu programma uchun deb bilyapmiz. Balki agar hammasi bo'lganda undan ham baland bo'lar. 7% degani bu degani masalan aytaylik, hozir mana 75 ta magazin bo'lgan desak, masalan 5 ta magazinimiz bir oy ishlamay turdi. Ya'ni hamma xarajatini qilib degani.
Mana masalan o'sha baglarni qiymati, xatolarimizni narxi. Masalan 5 ta magazinni xarajatini, odamlarini, xodimlarini pulini, arendasini, svetini, suvini, hamma narsasini to'lab turing-da, issiq, sovug'ini-da va u hech qanday sizga mahsul olib kelmasin. Mana o'sha bu aytayotgan nuqta virgullarni aniq hayotiy kesimda tushadigan narx ham. Shuning uchun e'tiborli bo'lishingiz kerak. Haqiqatdan har bitta nuqtangiz sizlarni ana tilla odam emas, brilliantdan. Rahmat. Rahmat. Menimcha bu Zafar aka hozir aytganlaridan ko'proq sizlarni qiyotgan, o'qiyotgan narsangizga tasvirlashni boshqa biznes tushuntirib bera olmagan bo'lardi. Mana ko'ryapsizlarki, katta millionlab dollarni o'zida aylantirayotgan biznesi qanaqadir bitta kichkina bagli sababli qancha zarar yoki foyda ko'rishi, real hayotda qanchalik effekti borligi. Shu sababdan biz sizlarga qayta-qayta aytamiz, biz sizlardan qanaqa programmist bo'lish talab qilamiz? Biz aytamizki, bizga sizlarga oddiy programmist kerak emas, bizga spetsnaz programmist kerak deymiz. Sababi oddiy programmistni spetsnaz programmistni oddiyidan farqi, oddiy programmist borib o'tirib, balkim unga tushuntirish kerak, nima qilish kerak va hokazo ko'p vaqt ketadi. Bizda ham platformadan chiqayotgan programmistlarga zadacha etilishi yetarli xolos bo'lish kerak. Unga zadacha biznes tomonidan qo'yilgandan keyin u borib nima qilish kerak? Yechim berish kerak, to'g'rimi? Xo'p, endi men ko'p gapirmayman. Mana juda zo'r imkoniyatingiz bor. Qisqa-qisqa qilib savollaringizni londa-londa qilib berasizlar. Zafar aka javob berishga harakat qilib, men mikrofonni guruhga beraman. Как вы поднимаете настроение, когда вот дома, как поднимаете настроение? Как вы зерно блин подарили? Йоли коп, хакаттан, торсы, масалан, алиги, ишта ман кайфиятым чушмейді. Иши озы манды джудеям кот допинг, чунки, білесон кана кадрам, алиги, одамы хайоты мазмунли болады, качанки, уны кваткен ишларыны, махсулы, ны фойдасы боса. Men masalan o'zimni ishimni juda ham katta ijtimoiy roli bor, ijtimoiy ahamiyati bor deb bilaman. Biz hisoblaymiz bu narsani, masalan bir odam o'zi borib bozor qilsa, masalan bozorda masalan kelib pomidorni oladi, pulini to'laydi, go'shtni oladi, pulini to'laydi, kartochkasini va hokazo. Kamida 1 soat 15, 1 soat 20 minut vaqt ketar ekan. Xuddi shu bozorda, xuddi shu olingan narsalarni supermarketda olganda 15-17 minut vaqt ketyapti. Ya'ni bir odamni bir kunlik bozorida biz 1 soat vaqtini tejab beryapmiz. Bu vaqtda o'sha odam boshqa ishlar bilan shug'ullanishi mumkin. Bugungi kunda 150 mingta kuniga xaridor bo'yapti. Ya'ni biz jamiyatga 150 ming soat vaqt tejab beryapmiz har kuni. 150 ming soatda masalan o'sha odamlarni hayotini boshqacha to'ldirishi mumkin. Shuning uchun biz o'sha faqat pul qilish emas. Biznesimizdan shunaqa ijtimoiy ahamiyati bor. Biz ya'ni aytaylik, bir oyda 4.5 million soat anaqaga jamiyatga vaqt tejab beryapmiz, vaqt beryapmiz. Hayot vaqtdan 4.5 million soat hisoblasangiz balki bir nechta umrdir-da. Ya'ni masalan xuddi haligi mana doktorlar ham masalan odamlarga umrini endi bo'ladi, sababchi bo'ladi umr qo'shib berishga kasal bo'yotganda ekan. Biz ham shunaqa bir ijtimoiy rolimiz bor. Odamlarga vaqtni tejab umrini ziyoda qilib beramiz. Rahmat. Shuning uchun men uchun bu narsa kayfiyat juda ham qiladi. Assalomu alaykum Zafar aka. Ko'rganingizdan xursandmiz. Bizga katta chest dedi-yu. Savolim qisqa bo'ladi. 11-yil yangi tizimga o'tyapsiz. Nega mashta berib qilmadingiz? Nega bitta oldin bitta do'konda shuni polnostya apparatga qilib, keyin qolgan do'konlarga mashta berib qilmasdan turib, hamma do'konga birdaniga mashta tizimni joriy qilishga lozim topdingiz. Rahmat. Rahmat katta-ko. Bu tushunarli savol va yaxshi savol. Masalan shundaki, siz platformani o'tkazyapsiz-da. Masalan, agar bizda juda ko'p bo'ladi shunaqa, masalan, qanaqadir kassa uchun bir qanday programmani o'zgartiramiz, boshida o'sha test qilib bittada o'tkazib yuboramiz. Lekin platformani o'zgartirayotganda, masalan, bilasiz, mana bizda haligi mahsulot olish
bitti joyda. Mesela onu satış ikinci platformada. Ulan orası da mustıklı başa kılış, o orası ondan da kopyaydı. O şey payet 12'de magazinimizi bugün payet, bize lazım taptık diye onu akımasından mutlaka otkız geldiğimizde yakışır. Çünkü meşe ikide platforma kılış, ulan orası da kandeydir şimdi yasayış ve hakaza hakaza o orası etelik bize alıgı bütün sistemin otkız, o orası ve riski. Bütün sistemin otkız işten İkinciden doğrusu neydi ben? Belki bunda rol oynayacak. O şey eski bir esimizi umumen ne dedi? O zaman faydası hem yok kaldı değil mi? O şey payet, Kayser Roman'da. Proseslerini kıderi attı. Lekin bize visibility bir mi yaptı? Mesela biznesimizden o arkayı koramayalımızdı değil mi? Yani alege, fara barı yorizi yordutma yaptı kendine de. Şuna kaydı. O şey için anıkı bulmadı. Lekin yani bir de yap etmen. Cüdeyen vakti de bugün eken. Çünkü mesela uje bize o şey anı koyup endi o şey bazılarını yani skeçat kılışke kıyandı. O şey bir es programımızı keyin programistlerimizden uzu bazen ben o şey ettim o çıkarıp taşadım dip. Uzu şunu kılıp o şey nima deydi danlilerini ovalamızı digendi. Kanıkıran payet işler dip bir haftan bir hafta. Şuna ki mutlaka anak kıldı. Parçalanıp gitti. Töz, eğer vakti yutkızgandığımızda da kanı kuduran bulardı ki, umumen paralelç bulardı ki. Ne yengisi var, ne eskisi var. Cüdeyen maşı. O şende hamma yetişti. 13. de zorla yutkızgandım. Cüdeyen yakışı timing bu gendi. Mümkün mesela bir hafta, iki haftadan ki o umumen kulak düşerdi. Onu da ne deydi? Dükkanda yapılıp kalardı. Peki hamması yani oynatılmaya geçti. Rahmet. Здравствуйте, я учусь в школе Цихрио, 10 Б-классе. Меня зовут Расулова Зухра. Мой вопрос. Прежде чем начать свой бизнес, с чего вы начинали ваши первые шаги к вашей цели? В бизнесе? Да. Мои первые шаги, ну, их много было. Ну, вообще, если прежде чем начать бизнес, я не делал бизнес. То есть, если вы говорите, первый бизнес, который я делал, я вообще это... Может, не знаю, так это не для... Это я покупал билеты в панорамке и перепродавал их. Но это школьные годы. Танцор диско был абсолютный хит. Мен сурамоқчидам, ўша сиз ҳозир қайсидир бизнесмен келиб, кейс кўтариб кетсада, казинканы сотдисиз, нечи пул сотган бўлади? Сотган бўларми дейсиз? Yok, mesela ne dedi? Hemen arsan narxi bor. Mesela Elon Musk gelip Tesla almıştıraman desa, o'ylab ko'rardim. Yo, hemen arsan narxi bor. Yani, конечно, bor narxi. Qanchaga sotgan bo'lardim. Mesela, shunaqa summa bor, o'shanga sotib, bir yildan keyin o'shani 100dan biriga balki qaytib olib sotib olardim. Bo'ladi-yu. Так что, anaqa emas. Assalomu alaykum, Zafar aka, avvalambor. Anaşa Karzinkan orqasidan transport logistikasini rivojlantir, masalan Amazon yoki Alibaba'ga o'xshagan qandaydir yirikroq kompaniyaga aylantirish maqsadi bormi sizda? U orqali transport logistikani rivojlantirish emas o'zim. Bunda olib qarasangiz, haligi savol chuchut noto'g'ri masalan, anaqa emas. Bizni qaysi ma'noda qilishimiz mumkin? Bizni bunaqa ambitsiyalar bor, baribir bilamiz, chakana savdo qisman yoki to'la kelajakda onlaynga o'tib ketadi. Shuning uchun biz bilyapmiz, hozir mana kuzatyapmiz, masalan, texnika yoki kiyim-kechaklar tezroq o'tar ekan. Masalan, anaqa oziq-ovqat sekinroq yoki balki endi bu ham gipoteza, qandaydir qismigacha o'tadi-yu, lekin keyin baribir offline ham qoladi deb. Undan-undanmi baribir aytaylik onlayn kanalini roli katta va o'sib boruvchi rol. Bu narsada aniq qilmayman. Lekin bizani plusimizi biz xaridorlarni behavior deydi, nima deydi? Poveniyasini o'rgana olamiz. Biz masalan biz hozir danlilar boshqalar ma'lumotlar shunday imkoniyat beradi va masalan bunaqa o'tishdi biz biladigan insightlar shu biznes haqida foydali bo'lishi mumkin va bunaqa ambitsiyamiz bor. Mana Botir akamdan proyektimiz bor bu temada. Lebazar. Ha, kattaroq. Rahmat.
Ben bilmiyordum, product placement kısa buladım. Yok mu? Boşan şu an. Uyanıp durdum. Assalamu alaikum, Zafar Aga. Меня зовут Мухаммад Али. И у меня такой вопрос. Какую вы литературу посоветовали для молодых бизнесменов, которые только-только хотят создавать свой бизнес? Да, очень-очень много таких вопросов задают. Я вообще считаю, что то, что мы читаем, и то, что мы понимаем в бизнесе и так далее, оно очень разное. Ну, вот, например, там, когда говорит там, молодой бизнесмен, то имеет роль и бэкграунд того человека, понимаете, да? Да. То есть все книги, которые я читал в своей жизни, они были полезны в каком-то конкретном контексте, в каком-то конкретном это. Mm-hmm. Это вот если вы пришлете к аптекарю и скажете, а какое лекарство вы мне посоветуете? Он скажет, а что у вас болит? Вот если у вас голова болит, можно там анальгин выпить, да? И если, допустим, живот, то левомицицин. Вот когда мне говорят, какую литературу, я хочу спросить, а что вы ищете? Понимаете, да? То есть нельзя сейчас вот сказать, читайте вот эту книгу, и она универсальна. Например, если мне вообще говорят, вот три ваши книги скажите, я говорю, первое – это букварь, потому что я по нему учился читать. Второе – это «Робинзон Крузо». Это первая книга, которую я прочитал сам, самостоятельно. И третье вот, для меня – это «Коран». Вот три книги, которые я посоветовал. Спасибо. Спасибо. Рахмат. Bolsa bir iltimos qilamiz, shu oramizda singlimiz turgan ekanlar, kelinglar biz o'chiribdi, ularga imkoniyat beramiz-da. Sizga marhamat savolni beravering, oldinga kelib. Siz boshqa sizni vперёд пропускаем, без очереди, chunki biz IT akademiyamizda qizligi e'tiborimiz boshqacharoq, ko'proq imkoniyat beramiz. I mana o'sha oxirgi turgan iltimoslardan keyin to'xtatamiz, bolalarning kelishini sababli vaqtimiz cheklangan. Har birtaga hozir 5 minutda ketganda ham ancha vaqtimiz ketib qoladi. Marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat kattakon hurmat uchun. Qarang Zafar aka. Siz IT ni naqadar muhimligini bugungi kunda aytib o'tdingiz, lekin oldingi kompaniyalarga qarasa, masalan, Starbucks, KFC, u paytda IT unaqa rivojlanmagan, lekin hozir ular вообще legendarniy kompaniyalar hammasi. А бүгінгі күнді, ғашынақа IT-сіз, программасыз, интернет-сіз, мұнақа успехке етіш, еріш мүмкін мұ? Обязательно қарбітті бизнес компанияға IT болу шарт ма, шы программа? Масала, Америкада, ен тез харакет қыладыған одан 200 ел олдан Чингач көкіпіген, отты үшкенде. Хозыр лекен. Велосипедді шөттей қамай егет қолдыр барады оны. Мәселен, сіз қазір ет өткеніңіз ретроспективді, мәселен, тоғыры қайсыз ұрам етелік өткен әсірі. Мән ішамын мен әлі KFC, Starbucks, IT-ге яндашымаған рважаланшы деген, чүнкі өлі яндашыған анықылы фактілі әмбар. Леген қайсыз ұрам анықыда рважаланшы бағанасыды, өші күнні технологиясынан ішләшкен. Мәселен, мәне әйтемен, мәне Walmart, мәселен, 50 ел алдым башыланген. Мән компьютер бәлкі ішләтмеген, хаммасы омбар кітапларығы язышкен. Лекен, қазір рожыланып, мәне қазір ең көтті әніқі, мән әніқ біләмен, өлі, мәселен, әлі, ITCM, башқасым, жүді күчілі. Лекен, қазір әтсек Walmart кеседі, еңіштілілі компьютерлерін, خود چینگاش کوک آتوم نم مثلاً من مثلاً اون من آتومی نشیم بلیم من ماشینم نم او ممنم مسابقه اوی نست کیم تیز چاپشته شانسیو یعنی من اتفاقش میگم که اوش پایت رو واجنگ اوش پایت از یخش کمپانی است بگن اولیم اوش داره که تاب تیز واد کنده کنده در آنکه کرالر بگن که سمرا دار لگی باشکلگی نسبتاً یخش را بگن آنکه سمرا دار لگ و مسابقه از رقابت بو نسبی نرسه اگر سیزده تکنولوژیک افزالیک بوسه قنده در تکنولوژیک قرال بوسه من ده بومسه سیز من نیترسه مثلا من کلیب انقم نم الیگه نمه دیده بالتایا قلشم نم یگروب که آم من ده مثلا اوت ده پولیمیوت بار مثلا من هر قنچه زور جنگچی بوسه من مغلوبیتم مقرر دوره ما؟ شو؟ رحمت رحمت Assalamu alaikum.
Mani ikkita savolim bor dedi. Bugun rostdan sizni tug'ilgan kuningizmi? Yo'q. Bugun emasmi? Yo'q. Nega Google da 11-dekabr ko'rsatyapti? Boshqa Hoshim Zafar bo'lsa kerak. Rasmiy istatistika. Ya, endi asosiy savolimga o'tsam, shu korzinkani o'ylab topishingizda asosiy turtki nima bo'lgan? Yoki kimdir turtki bo'lgan? O'ylab topmaganman. Bu endi masalan, supermarket hali aytgandagi simbol undan avvalgi o'ylab topilgan konsept, lekin bunda bo'lgan ikkita narsa. Ben 93 yılda tasavvur qilolmaydi bo'tdi ko'p yoshlar anaqa, lekin o'sha paytda boshidan o'tkazganlar biladi. Haqiqatan haligi magazinga kirsangiz mahsulot bo'lmasdi. Bir xil konservalarni haligi metr-metrlab taxlab qo'yilardi. Uningiz bormi desangiz, yo'q, bu saryo, yo'q, shakar yo'q, mana shu payt edi. Shunda endi mana Angliyaga borganimda, men esimda birinchi kirganim Sainsbury's degan supermarketda bo'lgan. Kirib haqiqatan og'zim ochilib qolgan, qanchalik xilma-xillik, qanchalik qulaylik, keyin mana teleshkada qilib o'shanda o'zimga birinchi bozor qilganimda mundoq qarasam haligi pasta turibdi, oldida tomatli sous turibdi, yonida birga qo'shib olsangiz narxi masalan alohida olganingizdan ko'ra 20% arzon va hokazo. Mana shunaqa narsalar endi umrimda birinchi marta ko'rganman, lekin rosa qiziqqanman, juda nima bir qanaqadir bo'ladi-yu, ajoyib ko'ringan. Lekin o'sha yerda qolib ketgan. Mana 94-yil kelib men distributsiya kompaniyasini ochganman. Hali edi-ki bozor bo'sh edi, biz iste'mol mollarini olib kelib, ichki bozorda sotishga mutaxassis o'sha mutaxassisligimiz shu bo'ldi. Shuni sotib yurganimizda shunaqa imkoniyat bo'lib qoldiki, birinchi o'sha supermarketimizni sotib oldik. Endi undan olish maqsad biz o'sha chekana savdoga kirish bo'lmagan, bizlarda maqsad bo'lgan bir qandaydir showcase qilaylikda, boshqa retaillarga ko'rsataylik qanaqa ishlash kerakligi magazin. Chunki u payt hamma hali endi sovet savdosidan chiqqanda hamma anaqani peshtaxtani orqasida turib mol sotardi. Menga anuni olib bering, buni olib bering derdi-da, u masalan olib beradi. Bu birinchidan samobsluzhivaniye bo'lgan, ikkinchidan mana juda ham ko'p savdoda o'sha defitsit bo'lgani uchun, boshqa bo'lgani uchun do'kon savdogarlarini umuman malakasi bo'lmagan, masalan zamonaviy chakana savdo qanaqa bo'lishi kerakligi haqida-da. Bunda mana to'g'risi biz haligi Unilever, Procter & Gamble parashoklarini sotardik, keyin choy sotardik, Lipton va hokazo. Parashokni ham choyni yonma-yon qo'yib qo'yishardi. Doim haligi magazinga borib urushib yurardim. Men choyimni nariyaqa qo'y, parashokimni naqa qil, choy o'ziga hid oladi. Masalan hid oladi, ertagimda birov choy qilganda haligi parashokni mazasi kelib turadi deb. Masalan endi to'g'risi o'sha do'koni bor yoki yani lavkasi borlarni masalan nima deydi, hali farosati shu narsaga yetmasdi-da. Endi o'shaning uchun o'yladimki, bitta hali italon qilib bitta magazin ochaman-da, keyin o'sha klientlarimni olib kelib ko'rsataman, mana mana bunaqa bo'lishi kerak, imkonni qilsanglar sizlar ham o'zgaringlar deydigan ma'noda qilib o'sha birinchi marketimizni ochdik. U juda ham birdaniga tez aniq bo'lib ketdi, mashhur bo'lib ketdi. Masalan butun chet el diplomatlari olardi, masalan hali chet elga chiqib yurgan o'zbeklar o'zimiz aniqa hamshaharlar kelardi, masalan o'sha bir odamni ekskursiyalar olib kelib ko'rsatib ketardi, bir xil odamlar kelib yasanib kelib shundoq u yoqdan bu yoqiga yurib bir narsa, kichkin narsa bo'lsa ham olib chiqib ketardi. Xullas shunaqa joyga aylangandan keyin qarasak o'zi ham foyda keltiryapti, lekin hech qachon uni asosiy biznes deb qaramasdik u paytlar. Mana shunaqa bitta, ikkita, uchta masalan anaqada 97-yilda birinchini olgan bo'lsak 2000-yilda uchtami to'rtta edi. 2008-yilda bizda 6tagina do'kon edi. Ya'ni ularni bir yaxshi joydan chiqib qolsa olib qo'yib ishlatib, lekin asosiy biznesimiz haligidagi ulgurji savdo edi, distributsiya va ulgurji savdo. Shuning uchun qaysidir ma'noda korzinka tasodifiy bo'lib qolgan, lekin biz ko'rdikki shu 2006-2007 kelib odamlar haqiqatdan magazinlarni o'chirib bo'lib ketyapti. Biz bildikki odamlar endi bozordan haligi nima deydi, ananaviy savdodan anaqaga o'ta boshlashdi, zamonaviy savdoga. Shu haligi bo'yotgan o'sha demand bizani anaqa majburladi. Mana 2008-yilda birinchi kattaroq qilib Turkmenskiyni ochdik, keyin ketma-ket Abay, aeroport va hokazo va hokazo ochib boshladik hamma yoni, Sergeli, Chilonzor, TTZ va hokazo. Qarasak qatta ochsak odam to'lib urdi-da, ya'ni nima deydim, talab
takliften oldingi o'tib ketgan ekan. Shuning uchun men o'ylayman bizani anaqa masalan muvaffaqiyat shunaqa bo'ldiki, biz o'sha sharoitda o'sha ahvolda birinchi bo'lib qoldik. Haligi talab birdaniga o'sib ketganda birinchi bo'lib qoldik. Bu qaysidir ma'noda omad, qaysidir ma'noda o'sha 97-yildan beri sekin qurgan anaqamiz. O'sha sabr masalan 10 yil, 12 yilda juda yaxshi mahsulni berdi. Rahmat. Assalomu alaykum. Shu savolim shundayki, ana kichkina kuponchalaringiz bor-da, ana o'shani kim orqali plan bergan sizga? Qanaqa kupon? Ana bor-ku. Narsa olsangiz kichkina kapital, kapelka. Anaqa o'sha kartochka loyalnostimiz, anaqa o'sha bal oladigan narsami? Ha. Nakapitelni nakapitelni kichkina. Uni qarang, kichkinasi bor, o'zi u kichkina emas. O'zi masalan o'sha bizani o'sha programma loyalnostiga a'zo bo'lsangiz, bitta kodda 3ta kichkina beriladi, bir xil nomerdan. Chunki bir oila bo'lib ishlatishingiz mumkin. Masalan, bitta kichkinasini o'zingiz olasiz, bitta kichkinasini ukangizga berasiz, akangizga, kattasini masalan adangizga berasiz-da, hammalarni qilasiz. Nimaga? Agar balni tez yig'sangiz, retro bonuslar olish imkoniyati bor. Ya'ni bir oyda mana bizlarda bugungi kunda agar bir oyda 1 million savdo bo'lsa, yana 1% qo'shib beramiz. Ya'ni 2% bo'ladi o'sha cashback. Endi masalan bir odamga million ishlatish qiyindir, lekin masalan 4 kishi bo'lib oila a'zolari hammasi o'sha yerdan olsa 1 millionni yig'ib olish oson. O'shaning uchun otasi masalan o'sha bizani programma loyalnostiga a'zo bo'lsa, bolasiga o'sha kichkinani beradi-da, boshqa magazinda olib yurma, shu yerda ol, tezroq aniqqa bal yig'amiz deydi. O'shani kim sizga g'oya bergan demoqchi edim-da men. G'oyam qiziq bo'lgan bu masalan juda ham bu ham mashhur anaqa bu instrument masalan men o'zim o'ylab topmaganman, lekin men esimda birinchi anaqa qilganim Moskvada edi, bu bir 2000-yilda o'tayotganimda aeroportga ketayotgandim, endi hali Moskovskiy shokolad ubula deyishadi, bolalar yaxshi ko'radi dedimdek, bitta Boriskiy degan gastronom bor. Anaqa ketib turganda Domodedovga o'sha yerga to'xtadim. Kirdim, qarasam kassada o'zbek qiz edi. Keyin shu shokoladlarni olib bunda kelsam, hali o'zbek qiz aytdiki, "Men sizga dedi, kartochka ochib bersam dedi, anaqa qanchadir ham pul ichiga tushadi" dedi. Men shoshib turman aeroportga. Yo'q, unaqa vaqtim yo'q, hozir ochib o'tirish kerak dedim hali qizimizga dedi. Keyin u aytdiki, "Yo'q, tez bo'ladi, mana hozir" dedi, tren qilib bunda qilib qo'limga berib yubordi. Keyin qancha tushdi desam, o'sha 1%mi, 2%mi, qanchadir ham tushdi dedi-da. O'shanda keyin gal kelayotganingizda ishlata olasiz dedi. Rahmat senim dedim, shundan ketdim. Keyin o'shani qarab ketdim yo'lda. Keyin o'yladim anaqa, keyin o'shani o'yladimki, qanaqa qilib anaqa qilish, mana men bir semeyni qilib haligi retrolarga chiqish, u to'g'risi bizani hali aptovoy anaqamizda bor, Biltonda masalan. Qanchadir ham summaga chiqsa bunda retro bonus beramiz, qanchadir ham summaga chiqsa retro bonus beramiz. Keyin o'sha mantiqni haligi uni bergan cashback kartochkasidan aniqa birga qilib shu programma ixtiro qilingan. Rahmat. Assalomu alaykum Zafar aka. Mening otim Zafar. U menga такой вопрос. Дайте несколько советов 18-летнему Zafaru Hashimu. Все будет хорошо. Не волнуйся. Вот. Не ленись думать. Самое большое это, на самом деле, вот мы представляем это или нет, но мозг и все, что связано с мозгом, сжирает большую часть нашей энергии. Поэтому, вот, например, вот когда мы устаем, мы закрываем глаза просто для того, чтобы прекратить получать информацию. Потому что пока мы получаем информацию, мозги работают и сжигают энергию. Да? Поэтому такой safe mode у нас глаза закрыть, уже чуть-чуть как будто отдыхаем, даже если не спим. Вот, поэтому, так как мы так много энергии тратим, обрабатывая информацию в своих компьютерах, да, очень часто
самая большая распространенная лень, которую я знаю, это когда люди ленятся думать. Просто ну, не думают, нет, а потом узболяр туда-сюда вот это. А я сказал бы, вот, ребята, действительно не надо лениться думать. Всегда надо думать, что ты делаешь, для чего. Всегда надо рефлектировать, всегда надо понимать. И вот эта осознанность должна быть. И третье, что вот я одно скажу. Всегда, когда я на что-то злюсь, или бывает такое, что я в гневе и так далее, я совершаю очень много ошибок, неправильных вещей. Никогда не было, когда я злился или сердился, и чтобы в это время я говорил что-то правильное или я делал что-то правильное. Поэтому, когда вы как-то, скажем, эмоционально задеты и так далее, постарайтесь не принимать решения и постарайтесь ничего не говорить, потому что в это время потом всегда будет тяжелеть. Спасибо. Можно еще один вопрос? По одному вопросу. Пожалуйста. Можно открывать бизнес с самым близким другом? Да, можно открывать бизнес, но можно с кем угодно открыть бизнес, просто я не знаю, как потом это сложится. Это плачевно закончится? Я откуда знаю. Но бизнес на дружбе не надо строить. Если идея есть, и вы вместе делаете, это может очень хорошо быть, и так далее. Но не надо делать это. Вот у меня есть бизнес-идея, но давай вот пусть у меня друг будет моим партнером, потому что он мне друг. То есть каждый партнер должен в бизнес вносить какую-то ценность. Если не будет вносить, я говорю, какой-то этап в жизни наступит, когда это будет стоить дружбы. Это мое мнение. Бальмадам, правильно, да, Батрахин? Согласен. Как думаете? Дружба на бизнесе лучше, чем бизнес на дружбе. Да, да, абсолютно. Спасибо. Сізге өз миндармарчылығымызды білдірмекшіміз. Біз қарпты келген мехманымызға кішкене болса да өзіміздің сауғамызды беріш ананасын кіртіші қарар қойғанбыз. Бүгін сіз бізді бірінші спикерімізсіз. Шүнчен сізге енді бірінші спикер сипатты первый гость да өзіміздің сертификатымызды береміз. Всегда приятно быть первым. Всегда будет приятно. И Ильяни Сизгина, мы с вами что подарить человеку, у которого уже все есть, у которого уже Тесла стоит на зарядке у нас. Шенчу, Анчо Ильяни, китоптан яшинасы йогусы кереде, а леги китоп сіз узизбен олы берешіз үшін, бізаны Аструмы логотипы қойылген, электрон китоп анақасыны тарқы бұлшы қара қылды. Рахмат көрсетті. Rahmat. Sizni ortiz juda kam bilaman, shuncha agar bolalar yo'nimasangiz hammamiz birgalashib shu yerda bitta rasmga tushsa edi, o'rtaga keyin Zafar akamga taklif qilamiz edi. Keyin Zafar akamga ruxsat berib o'zimizning programma bo'yicha ishimizni davom ettiramiz. Rahmat.